Assalomu alaykum. Ushbu darsimizda chekbokslar bilan tanishni boshlaymiz, xudo xolasa. Chekbokslar to'g'risida gapirishdan oldin avvalambor uni nimaligini ko'rib olsak. Chekboksni ko'rish uchun shu NetBeans'da o'zini tools menyusiga kirsak, optionsda editor qismida chekbokslar turibdi. Shunday chertsak tanlangan holatga keladi, yana bir marta chertsak tanlanmagan holatga o'tadi. Keyin chekbokslarda radio buttonlardan farqi bor. Radio buttonlar mana guruhlarga birlashtiriladi. Masalan, mana shunda 3 ta radio button turgan bo'lsa, 3 ta radio buttondan faqat bittasini tanlash mumkin xolos. Guruhlarga birlashtirilgan radio buttonlar bo'ladigan bo'lsa. Lekin chekbokslarda guruhlarga birlashtirish degan narsa yo'q. Hamma chekbokslar alohida-alohida o'zi mustaqil ishlaydi. Ular guruhlarga birlashtirilib ishlamaydi chekbokslar. Chekbox xullas shunaqa narsa. Hozirgi darsimizdan boshlab chekboxlar to'g'risida gaplashishni boshlaymiz. Birinchi navbatda chekboxni qanaqa qilib yasash turgan bo'lsak. Chekboxni yasash uchun chekbox deb yoziladi. Chekbox klassi nomi. Uning orqasidan obyektimizni, o'zgaruvchimizning nomini yozishimiz kerak. Masalan, CB1 desak, barobar new chekbox deb yozamiz. Chekboxda ikki xil konstruktor bor. Birinchisi bo'mbo'sh konstruktor, hech qanaqa parametr olmaydigan, ikkinchisi bitta string parametr oladigan konstruktor. Hozir birinchisini ishlatib ko'raylik. Xullas mana chekboxni bittasini yasab oldik. Yana bitta chekbox ikkinchi konstruktordan foydalanib chekbox deymizda uni nomini CB2 deylik. Ikkinchi deb mana konstruktorga yozib qo'yamiz. CB1 da matn o'rnatish kerak bo'ladigan bo'lsa setText degan metodi bor. Bekka masalan birinchi deb yozib qo'yaylik. Chekboxlar tanlangan yoki tanlanmagan holatda bo'ladi deb aytdik. Uni tanlangan holatga o'tkazish uchun CB1 da set selected degan joyiga true qiymat berib qo'ysak, tanlangan holatda o'tadi. Hozir mana ikkita chekbox yasadik. Endi bugungi darsimizda Vbox degan layoutdan foydalanib uni oynamizga joylashtirishni o'rganamiz. Grid pane da o'tdik, stack pane da o'tdik. Bugungi darsimizda xudo xolosa bir yo'la Vboxdan o'rganib qo'yamiz. Vertical box degani bu. Qo'yilgan kontrollar ustma-ust joylashtirilishini nazorat qilib beradi. Vbox ham mana JavaFX layout ichida barobar new Vbox deymiz. Bu konstruktorning ichida bir yo'la kontrollar joylashtirib ketish ham mumkin. CB1 bilan CB2 ni joylashtiramiz desak, shunday qilib ko'rsatib qo'yaveramiz virgul bilan o'rtasida. Endi bu Vboxda set spacing degan metodi bor. Hozir shunda ishlatsak ham ishlaydi-yu, lekin yozgan dasturimizning ko'rinishi anchagina xunuk bo'lib qoladi. Hozir xunuk ko'rinishini ham bir qator ko'rib qo'yursak, undan keyin sizlarga aytmoqchi bo'layotgan narsalar ham ko'proq tushunarliroq bo'ladi o'ylayman. Epizod yasab hozir joylashtiraveraylik. Vboxni qo'yib, enini 250, bo'yini 80 qilsak. Undan keyin set scene qilib turib, sahnamizga bu epizodni joylashtirib qo'yamiz. Sahnamizning sarlavhasiga chekboxga namuna deb yozib qo'ysak, sahnamizni set resize bilan full qilib qo'yamiz. Undan keyin sahnamizni show qilamiz. Dastur deyarli tayyor holatga keldi. Dasturni shunday ishlatsak, mana ishlayveradi. Ikkita chekboximiz bo'ldi. Chekboxlarimiz tanlangan yoki tanlanmagan holiga keladi. Lekin turishini ko'rsa, juda xunuk joyga joylashib qoldi. Tepaga burchakka keyin ustini joylashgan bo'lishiga qaramasdan bir-biriga yopishib joylash. Endi joylashishni sal tartibga solish uchun Vboxda set spacing degan metodi bor. Set spacingga 10 bersak, ikkala chekboxda orasi 11 lik ochiladi chekboxlarimiz orasi. Buni tepada burchakka emas, sal o'rtaroqqa ham joylashtirish mumkin. Buning uchun Vbox deymizda set alignment degan metodi bor. Center left bersak, bu set element degan metodi grid pendagi set element bilan bir xil ishlaydi. Buni o'rganganmiz oldin. Chap tomonroqqa joylashdi. Endi oynani chap tomoniga yopishib qoldi. Mana shu yopishib qolishini oldini olish uchun set paddingni ishlatishimiz kerak. Set padding bu ham grid pendagi set padding bilan bir xil. Vboxda set padding degan metodini ishlatib, shekka new inset deb turib, masalan, tepasidan 11 lik, o'ng tomondan 10, pastdan ham 10, yondan ham 10 desek, endi oynani chap tomoniga yopishib qolmasdan sal buyoqda mana chiqarmay aytamakacha joy ochildi. Birinchi chekboximiz tanlangan holatda turganligini sababi mayda CV1 set selectordan true qilganmiz. Shuning uchun ham mana dastur ishlashi bilan tanlangan holatda turibdi. Shu bilan keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.